Momaq qo'zilarim, men bugun sizlarga sanamay uchni ko'ring, uxlamay tushni ko'ring degan cho'chakni so'zlab beray, ha? Burun bir bola jangalga o'tin keskili beribdi. U bir tüpchigida to'yda uxlab qolgan to'shqanni ko'rib qopdi-da, o'yga cho'kibdi. To'shqanni tutib olsam, bazoqqa opirib sassam, puliga bir to'xu alsam, to'xu tug'sa, cho'ji chiqarsa, cho'jilarni setib bir qo'y alsam, qo'y ikkini tug'sa, qo'zlarni setib bir ot setib olsam, dehqonchilik qilsam, bug'doy qo'noqlarim o'xshab kelsa, nima degan payzi? Atam bilan opam yaraysan balam, yaraysan deb ketadi-da, deb xushallig'ida qaqoqlab kulib ketibdi. Uning kulkisidan to'shqan uyg'onib ketib, qechib ketibdi. To'shqan qechib ketgandan keyin bola yig'lig'inicha uyga beribdi. Bolaning yig'lig'ini ko'rgan ota-onasi nim bo'lganligini so'ragan ekan, bola o'zining to'shqanni ko'rib qolgan xiyollarini, to'shqanning qechib ketganligini, shuningga xopib yig'ilganligini aytib beribdi. Ota-onasi bolasining aytganlarini anglab, qaqoqlab kulishib ketibdi. Hey, ahmaq bolam, ahmaq bola. Sen sanamay uchni, uxlamay tushni ko'ribsan. Jahonda nədimi shundaq asayish bo'lsin, deb bolasiga tasalli beribdi. Shuning bilan bu hikoya yurt ichiga tarqalib ketibdi. Aytishlar qaraganda sanamay uchni ko'ring, uxlamay tushni ko'ring degan maqol shundan qolgan ekan. Bugün men mush cho'chakni so'zlab beray. Qolganini ati so'zlab beray, ha?